assalomu alaykum aziz o'quvchilar bugun sizlar bilan o'ninchi sinfni jahon tarixidan bir ming to'qqiz yuz qirq olti bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yillarda turkiya eron va afg'oniston mavzusini o'tamiz bu mavzu xususida gaplashganda birinchi shuni ta'kidlashimiz kerakki bu davlatlarda davlat dini islom dini shuning uchun bu davlatlarning ma'naviy ijtimoiy siyosiy jihatdan tarixi qisman o'zbekistonga bog'liq aziz o'quvchilar demak turkiya xaritasiga qaraydigan bo'lsangiz va eron xaritasiga qaraydigan bo'lsangiz tabiiyki ularning eng qadimgi tarixiy davrlari esingizga tushadi bilasiz turkiyada dunyoda birinchi marta metaldan foydalangan hed qabilalari yashagan keyinchalik turkiya zaminini rim imperiyasi tomonidan istelo qilingan turkiya zamini rim imperiyasi parchalangandan keyin g'arbiy rim imperiyasi tarkibiga qoldi ya'ni vizantiya imperiyasi tarkibida edi uzoq davrlardagi turkiya tarixi sizlar uchun albatta qiziqarli deb o'ylayman demak hurmatli o'quvchilar darsligingizdan 16 mavzuni o'qib undan keyin siz moz, 26 mavzuni o'qib chiqsangiz bu davlatning tarixini siz 20 asr davridagi tarixni juda mukammal o'rgangan bo'lasiz eron zaminida bilasiz dunyoda birinchi imperiya bo'lmish ahamoniylar imperiyasi asos solingan aynan kir ikki tomonidan ko'rib turganingizdek ularning markaziy shahrlaridan bittasi kraminshoh demak bir ming to'qqiz yuz qirq olti bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yillarda turkiya bilasizki ikkinchi jahon urushidan keyin turkiyaning prezidenti smet ininyu bevosita turkiyaning birinchi prezidenti bo'lmiş mustafa kamol Atatürk siyosatini davom ettirdi mamlakatda bir partiyalik tizim saqlanib qolindi va shuningdek g'arb davlatlari bilan yaqinlashuv siyosati amalga oshirildi ikkinchi jahon urushi tugagandan keyin g'arb davlatlaridan buyuk britaniya amerika qo'shma shtatlari turkiyaga iqtisodiy yordam ko'rsata boshladi va keyinchalik turkiya marshal rejasiga kiritildi bilasizki siz avvalgi mavzularimizda marshal rejasi haqida tushunchaga egasiz ya'ni ikkinchi jahon urushi yakunlanganidan keyin yevropa mamlakatlariga amerika qo'shma shtatlari o'z iqtisodiy ko'magini bera boshladi va bu ko'mak keyinchalik marshal rejasi deb atalgan va keyinchalik mamlakat natoga a'zo bo'lib kirdi bilasizki nato harbiy ittifoq Lekin mana shunday bir davrda ismet inuyu davrida mamlakat iqtisodiy siyosiy jihatdan rivojlanib keta olmadi g'arbning ko'magiga tayangan bo'lishiga qaramasdan ham aholining turmush juda ham og'ir holda qolayotgan edi va Ismet inyu siyosiy hokimiyatni qo'lga olganligi baravarida harbiy hokimiyatni o'z qo'liga jamlay olmadi ya'ni bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi bir ming to'qqiz yuz yetmishinchi yillarda turkiyada bir necha marta harbiy davlat to'ntarishlari amalga oshirildi mana shunday davlat to'ntarishlaridan yana biri bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yil sentyabr oyida general kenan evran navbatdagi harbiy to'ntarishni o'tkazdi va bu jarayon mamlakatda siyosiy hokimiyatni harbiylarning qo'liga o'tishini ta'minladi harbiylar bevosita mamlakatni izchillik bilan qattiqqo'llik bilan boshqarishga intila boshladi oxir oqibat mamlakatda yangi konstitutsiya qabul qilindi bir ming to'qqiz yuz sakson ikkinchi yilda referendum nati, referendum o'tkazdilib va referendum natijalariga nati, nati, ko'ra mamlakatda yangi konstitutsiya qabul qilindi oradan ko'p vaqt o'tmasdan bir ming to'qqiz yuz sakson uchinchi yilda turkiyada bosh vazir bo'lgan turg'ut o'zal turkiyaning yigirmanchi asr oxirlarida amalga oshirilgan islohotlarida juda katta rol o'ynadi aynan turg'ut o'zalning siyosati bilan mamlakatda iqtisodiy islohotlar boshlab yuborildi u bosh vazirlik kursisiga kelishi bilanoq mamlakatda iqtisodiy sektorda davlatning ulushini kamaytirish siyosatini tanladi Şunindik, va xususiy sektorlarni rag'batlantirdi shuningdek erkin iqtisodiy zonalar tashkillashtirishni ham qonun bilan belgilab qo'yildi va buning natijasida turkiyada o'nlab erkin iqtisodiy zonalar paydo bo'ldi mamlakatga chet davlatlardan juda ko'p miqdorda kapitallar kirib kela boshladi bu omil turkiyaning iqtisodiy rivojlanishiga yo'l ochib berdi turg'ut o'zalning boshlab bergan siyosati zamonaviy turkiyani iqtisodiy jihatdan yevropaning eng ilg'or mamlakatlariga aylantirdi mana shunday iqtisodiy o'sish ham turg'ut o'zal davrida mamlakatni yevropa ittifoqiga kirishga yo'l ochib bera olmadi hatto o'quvchilar sizlarga ma'lum bugungi kunda ham turkiya yevropa ittifoqiga a'zo bo'lib kira bilmayapti bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yilda saylovlar natijasiga ko'ra turg'ut o'zal prezidentlik lavozimiga saylandi va uning o'rnida esa bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yilda yana bir tajribali siyosatchi sulayman Demiral bosh vazir lavozimiga tayinlandi va mamlakat iqtisodiy jarayonlari siyosiy jarayonlari shu tarz ijobiy tarafga o'zgara boshladi turg'ut o'zal nafaqat iqtisodiy tarafdan balki siyosiy jihatdan ham turkiyada erkinlikni ta'minlay oldi yigirmanchi asr oxirlarida turkiya yevropaning ilg'or davlatlaridan biri bo'lib qoldi bevosita ikkinchi mavzumizni ikkinchi qismiga qarab o'taydigan bo'lsak eron mavzusi berilgan bilasizki eron siz bilan bizga qo'shni bo'lgan davlat hisoblanadi ikkinchi jahon urushi yakunlanganidan so'ng bir ming to'qqiz yuz qirq oltinchi yilda mamlakat hududidan ingliz va sovet qo'shinlari erondan olib chiqib ketiladi va bir ming to'qqiz yuz elliginchi yillarning birinchi yarmida eron siyosati asosan mamlakat neft sanoatini natsionalizatsiya qilishga bag'ishlangan edi ya'ni o'sha davrdagi bilasiz o'n oltinchi mavzuni takrorlang bir ming to'qqiz yuz yigirma uchinchi yildan boshlab eron hududida paxlaviylar sulolasi hokimiyatni egallab olgan edi va bu paxlaviylar sulolasi bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yilgacha eronda o'z faoliyatini ko'rsatadi paxlaviylar sulolasi vakili bo'lmish muhammad rizo paxlaviy zamonaviy o'qimishli kishi edi u mamlakatda korrupsiyaga qarshi kurashni boshladi shuningdek u iqtisodiyotni modernizatsiya qilish uchun bir qator tadbirlarni amalga oshirdi jumladan bir ming to'qqiz yuz oltmish uchinchi yilda referendum o'tkazildi bu referendumga muvofiq shoh xalq oldiga taklif bildirildi ya'ni mamlakatda islohotlar o'tkazishga rozimisiz xalq halk, eron xalqi bir ovozdan bu islohotlarni qo'llab quvvatlaydi va referendumda ha deb javob berishadi va dastlabki o'n yilliklar davomida bu islohotlar eron iqtisodiyotiga juda judayam ijobiy ta'sir ko'rsatadi va islohotlar tarixda oq ok, inqilob nomi bilan tarixga kirgan keyinchalik mamlakatda dindor shaxslardan tuzilgan kengash tuziladi dindor shaxslardan tuzilgan kengash yangi konstitutsiyani ishlab chiqishga kirishadi va birinchilardan bo'lib axloq me'yorlari ishlab chiqiladi axloq me'yorlari asosan diniy yo'lga qarab tuzilgan edi ya'ni mamlakatda bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yildan boshlab kino ko'rish dunyoviy kitoblarni o'qish shaxmat o'ynash kinoteatrlarga borish taqiqlanib qo'yiladi va mamlakatda faoliyat yuritayotgan kinoteatrlar ommaviy tarzda yopiladi va bu narsa eronning iqtisodiy siyosiy xalqaro miqyosidagi nufuzini keskin tushirib yuboradi va mamlakat iqtisodiy jihatdan qashshoqlasha boshlaydi shunday bir davrda eronga qo'shni davlat bo'lmish iroq bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yillarda o'z qo'shnini eron hududiga kiritadi va eron va iroq o'rtasidagi urush deyarli sakkiz yil davom etadi bir ming to'qqiz yuz sakson sakkizinchi yilda eron hududidan iroq qo'shinlari olib chiqib ketiladi va bu narsa mamlakat iqtisodiyotiga xalqning turmush tarziga juda yam og'ir ta'sir qila boshlaydi shunday davrlarning birida bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yilda eron islom diniy rahbari oyatulloh ruhulloh humayniy vafot etadi butun dunyoda eron xalqaro terrorizm va islom fundamentalizm o'chog'i deb qoralanadigan bo'ldi va mamlakatda oyotulloh ruhulloh humayniyning o'lishi ma'lum bir miqdorda iqtisodiy yutuqlarni keyinchalik boshlab beradi to'qsoninchi yillarga kelib mamlakat turg'unlik siyosati boshdan kechiriladi demak hurmatli o'quvchilar siz turkiya va eron mavzularini qisman tushunchaga ega bo'lgan bo'lsangiz mavzu yuzasidan savollarni daftaringizga qayd qilib olsangiz demak birinchi savolimiz turkiyada bir ming to'qqiz yuz qirq beshinchi 1980 ming yillarda amalga oshirilgan islohotlar qanday natijalarga olib keladi ikkinchi savol turkiyani jadal rivojlanish yo'liga tushirgan turg'ut o'zal islohotlari haqida gapirib bering bu islohotlar qanday natijalarga olib keldi hurmatli o'quvchilar bilib oldingiz turg'ut o'zal ham bosh vazir ham prezident sifatida mamlakatni boshqargan shaxs erondagi oq inqilob qanday maqsadlarni ko'zlagan edi va u qanday natijalarga olib keladi to'rtinchi savol bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yil eronda shoh rejimining ag'darilishi va eron islom respublikasining e'lon qilinishiga qanday omillar sabab bo'ladi va oxirgi savol eron iroq urushi qanday natijalar bilan tugaydi hurmatli o'quvchilar bundan tashqari siz xaritadan foydalanib eron va turkiya davlatlarining chegaradosh davlatlarini belgilang ya'ni qaysi davlatlar bilan chegaradosh aziz o'quvchilar keyingi darsimizda uchrashguncha xayr